Ortidan azob bo'ladi hasrat. Kechirib qo'yibsiz-a, unda qolmadi azart. Sevgiga yo'qdir tema, bo'ldi, qilmagin hasad. 4 yil oradan o'tib, qo'shiq yozmadi, rahmat. Moskva ko'chalari bo'lgan edi begona. Uyimdan chiqqan edim, yo'qlab o'tib ostona. Qalbimda qancha niyat, kichkina bir afsona. Bekorchi vaqt bo'lmagan, har ishlarim g'amxona. Hamma ham qiynaladi, pul bo'lmasa siqilib. Tanishdan qarz so'rasang, qarab turar tikilib. Birgina kasal bo'lsang, yo'qlamaydi yaqinlar. Hech bo'lmasa qo'ng'iroq, g'ururlimidi ular? Ilgari hashar qilsang, uchib kelgan hammasi. Hozir bir-bir chaqirgan, pulga uchar barchasi. Farqini bilmay qolgan, ishlamaydi miyasi. Yordam qo'lini cho'zmas, tugadimi tinkasi? Oqibatli, diyonatli, musofir bo'lmagan bir qanotli. Jinoyatli, uyatli, o'z uyidan chiqmagan bir holatli. Oqibatli, diyonatli, musofir bo'lmagan bir qanotli. Jinoyatli, uyatli, o'z uyidan chiqmagan bir holatli. Qarz berib qo'yib.